Hammaga hello YouTube do'stlar, bugungi videomizda masalan mana shunaqa sakraydigan zona topib oldik. Короче, buni ancha-muncha kichayib olganmiz. 300 ta kubikchamiz bor bo'ldi. Videoni ko'rishdan avval kanalga obuna bo'lishni unutmanglar va videoga like bosishni qaramasdan videoni boshladik. А так bolalar, hozir biz yuguribmiz ana shu yerdan. Let's go. Biza kubikcha olishga kirishimiz kerak. Biz kubikcha olib, bitta yangi oyoq kiyim olamiz. O'sha bizaga shunaqa tezlik ko'paytirib beradi. Ha, aytgancha, bolalar, bunda levellarning qancha o'sishi ana bu sakrash imkonimiz shuncha ko'paytirib berar ekan. Bizniki hozir 23-leveldamiz. Mana bu yerdan идеальный osongina o'tib ketamiz. Easy o'tamiz bolalar bu yerdan. Mana bu yerda 33 kubikcha berar ekan. Но, lekin u bizga kerak emas hozircha, bolalar. Да, bu yerda 45 ta beradi. Undan keyingisi, adashmasam, 100 ta berishi mumkin. Да, 100 ta beradi. Men adashmayman. Так. Mana shu yerda 100 ta beradi. 100 tani olsam bo'ladi, lekin olmayman. 20 200 ta kubikcha bor shu yerda. 200 tani olib qaytamiz biz. Так, let's go, let's keldi o'zi zavodga. 200 tani olib qaytamiz. Qani, go. Internet ishlamoqda. Так, bolalar, bu yerda mana bunaqa 2,5 mingta kubikchaga bitta olsak bo'lar ekan. Блин. 3x, блин, bo'lmasa ekan 3 ta yigirma faqat bizda hozir 23-level. Necha ketdi bolalar. Hop, ana hoppa sakrab идеальный easy o'tamiz. Easy. Bolalar, video yoqayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar va videoga like bosishni albatta. Chunki obunachilarimiz soni juda kam. Так. Но, olmay qo'yay, lekin нормальный video chiqarayotgan bo'lsak, albatta kommentariyada ham qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kommentariyamiz yopiq bo'lsa, unda kommentariy yozishlaring shart emas. Tezroq bizlar birgalikda bo'lsak, yaxshi bo'lar edi bolalar. Easy o'tamiz. Ketdi. Yo'q. Juda imkon qolmaydimi deyman bizga. Imkonimiz bor yana. Ana, yo'q. Yo'q, men qayerga ketib qoldim? Yo'q, bu yerga imkon. A, бля, bo'ldi, jonimiz yetmaydi u yoqqa sakrashga. Voy, ikkisidan oson bo'lar ekan, ko'rmay o'tib ketdim. Ha, necha bo'ldi, ketdi. Yana internet ishlamayaptimi? Bu safar man bolalar telefon o'ynashga qaror qildim. Kompyuterim kecha buzilib qoldi, shuning uchun ham ozroq тренировка qilib sakrab yuboramiz, ma'qul ketdi-yu. Да, нормально. Oppa. Let's go, baby. Oppa. Let's go. Так, lekin bolalar, нормальный o'yinchi bu ham. O'zini sizlar ham bilsalaring kerak, o'ynasalaring kerak manimcha. Но, bilmadim yanayam. 500 ta kubikcha bo'libdi o'zi bola, qaramasam. Да. Orqamga yangi tezlik sotib olishim kerak, lekin bizga hozir kubikcha keryapti, yangi oyoq kiyim olamiz. Let's go. O'zi 200taga ham kelib qo'ydik. Let's go. Oppa, ana keldi. Mana shuni olamiz. Let's go. Bolalar, shu joyda videoni to'xtatishga qaror qildik. Bolalar, shu video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar va videoga like bosishni. Xayr, bolalar. Let's go, baby.